Біздің бүгінгі сұхбатдасымыз эксперт Өткірбек Өмірбақиев. Бүгінгі мавзуымыз есе мехнат мұхажирлары, Россияда ішлеяткен мехнат мұхажирлары қачангеча қорқышады. Нима үшін өзларының хақ хуқлары поймал қылынсаям, анча хорликларге дүч кесеям, көпчіліклары хуқ маячаларге, журналистларге умуман уланы тарафына алып хеч болмаса suyash uchun kelgan hatto vakillarga ham dardini aytishmaydi, qo'rqishadi, ayniqsa matbuotga chiqishdan. Mana shu mavzuda bugun bahs yurityapmiz. Bu qo'rquv qachongacha davom etadi degan savolni qo'ydik. Bugun bu mavzuni tanlashimizga keyingi kunlardagi voqealar sabab bo'ldi. Undan oldin ham bir ikki voqealar bo'lganda, o'shani ozgina qisqacha qilib tushuntirib bermoqchiman. Kechagi migrantlarning haq-huquqi buzilib, zaharlangan holatda ham migrantlardan intervyu olish yoki ularni, misol uchun, holidan xabar olgan huquq himoyachilari, elchixona xodimlariga migrantlar, mehnat muhojirlari bir og'iz shikoyat qilolmaganda, endi aniqrog'i undan oldin bo'lgan voqeada ham mana bu Pavelitskaya yaqinidagi yotoqxonada mehnat muhojirlarini omon xodimlari va politsiya xodimlari erta tongda bostirib kirib, yotoqxonaga 100 dan ortiq migrantlarni tik turgizib qo'ygan, hujjatlari joyida bo'lsa ham hujjatlarini tintib, hatto pullarigacha o'g'irlab ketilgan. O'sha katta miqdorda migrantlarni pullari yo'qolgan. Huquq himoyachilari bilan jurnalistlar birga borganida mehnat muhojirlari aqalli ariza yozishga qo'rqishgan. 100 dan ortiq migrantdan o'sha yerda atigi 10-12 tasi, 15 tasi, eng ko'p miqdorda 15 tasi katta miqdorda pul yo'qotganlari ariza yozgan. Qolganlari ariza yozmagan. O'sha yozgan, ariza yozganlar ham undan keyin hattoki bu ish nima natija bilan tugadi deb orqasidan tushmay, o'sha huquqshunos shug'ullangan Valentina Chupik ertasi kuni hattoki kelmagan. Mehnat muhojirlari, o'sha jabrlanganlar kelmagan. Kechagi voqeada ham shunday. Misol uchun elchixona bilan bog'langanimizda ular borib, nima voqea, nima gap deyishsa, mehnat muhojirlari hammasi joyida yaxshi deyishgan. Vaholanki undan oldin biz borib ko'rdik, yana ba'zi bir huquq himoyachilari bor, vaziyat bilan tanishtirdi. Ahvollari rostdan ham og'ir. O'tkir, siz migrantlar bilan juda ko'p yildan beri ishlaysiz. Nima uchun migrantlar bu darajada qo'rqadi? Nimadan qo'rqadi? Demak, Pavelitskayda bo'lgan bosqinda omon kiyimlarmidagi militsiya xodimlari yoki sobiq militsiya xodimlarining kelib turk firmasida ishlaydigan tojikistonlik, o'zbekistonlik, qirg'izistonlik ishchilarni tik turg'izib qo'rqitishlari, pullarni olib ketishlari, telefonlarni olib ketishlari natijasiz yakunlandi. O'sha kuni yo'q, men hayron bo'lib ariza yozishmadi, shu ishni orqaligisini bosib-bosib tashlamoqchi bo'lishdi deganiga hayron bo'lib bir mashhur qonun huquq himoyachisi bilan bahslashganim uchun yaxshi ma'noda bahslashib, men ham ishdan keyin bordim. Kechqurun borsam, bu yigitlar ishdan qaytgan, o'tirib tushuntirishga harakat qildim. Bir kishi bilan suhbatlashdim. O'sha kuni olgan videolarimizni, zapislarimizni, haligi ovoz qaydlarini o'chirishga majbur qilishdi meni. Ya'ni iltimos, akajon, shu narsa televizorlarga chiqib ketmasin, internetlarga chiqib ketmasin. Bizni muhojirlarning o'zi. Albatta, albatta. Jabrdiydalarning o'zi. Sababi bizda o'zbek, tojik, qirg'izlarda militsiyaga borish, sudbozlik deyishadi-yu, sudbozliklar, qo'shnisini ustidan, tanishini ustidan shikoyat qilish bizda odamgarchilikdan hisoblanmaydi. Bizni mentalitetimizda rivojlangan jamiyatlarda kelishmovchiliklar albatta qonuniy haligi huquq himoyachilari yoki bo'lmasa advokatlar yo'li bilan sudlarda, prokuraturalarda ko'rib chiqilishi kerak. Bo'lmasa aks holda insonlar o'z muammolarini o'zlari bilgan shaklda hal qilishga harakat qilishadi. Bunday bo'lmasligi ham kerak. Rossiya kelganlarda esa mana shu jinoyat holatlarida shu narsani esga olib, odamgarchilikdan bo'lmaydi. Menga ish bergan, non bergan o'sha raislarimni men militsiyaga beramanmi deb bir
andisha qiladi. Endi kechagi Ikkinchisi voqea bundan sal istisno tariqasida bunday, men migrantlarning o'zlari bilan gaplashganimda ular aytdiki, ishdan haydalishdan qo'rqamiz. O'sha beradigan 30 ming oyligi, tayinli o'sha turar joyi, pitaniyasi, tekin oziq-ovqati, o'sha ularda shunchalik haligi huquqini poymol qilsa ham, xuddi shu ishni yo'qotishdan qo'rqish bor ekan. Bizda bu bitta sabab. Albatta, Rossiyaga jo'natishda nima deyshadi? Oy borib omon qayt deyshadi. Qolgin oldirma deyshadi. Ya'ni bir qancha duolar bor. Shu sababdan biz non topgani mana millionlarcha o'sha mehnat muhojirlari kun o'tkazgani, oilamizni boqqani Rossiyaga kelganmiz. Kimdir Yevropaga, kimdir AQShga ketgan bo'lsa, kimdir Koreyaga ketgan bo'lishi mumkin. Lekin hayot haqiqati shu. Bir non daromad qidirib boshqa yurtga boriladi. Boshqa sabablar ham bo'lishi mumkin. Endi kelgandan keyin ishga ish topishda o'zi muammo. Ish topgandan keyin u yerda qolishda o'zi muammo. Agar sizni hujjatlaringizni qilib bersa, haligi ovqatingizga, uyga jo'natishga pulingizga shu hammasiga yetsa agar pulingiz, demak, o'sha narsadan voz kechishni xohlamaysiz. Ular stabilnost deyishadi-yu. O'sha stabilnostni buzmaslikka harakat qilishadi. Bu yomon narsa emas, lekin qayergacha, ya'ni qachongacha shunga rozi bo'lishadi? Menimcha haligi pichoq suyakka qadalguncha deydi-yu. Ba'zan hatto pichoq suyakka qadalsa ham haligi nima deydi, ovozini 52 ta migrant avtobusda yonib ketganday, o'shanda ham deyarli bu yoq hech narsa o'zgarmadi, odamlar baribir o'sha oldingidek avtobusda yurib ketdi. Shunday noqonuniy haligi shofyorlar va firmalar orqali nima qilish kerak? Meni fikrimcha bizning mentalitetimizda yana bir narsa bor. Soyib opa. Haligi andishadan tashqari borgan joyinga borgan joyingda ota-onangni, davlatingni, millatingni, obro'sini to'kmagin deb nasihat qilishadi. Shu sababdan ham boshqalar meni yomon ko'rmasin. Ota-onamga gap tegmasin. Yaqinlarim misol uchun koyimasin deb shu narsalarga qo'l urmaydi. Ya'ni kaltak yesa ham borib shikoyatga undamaydi. Hatto haligi nima bor edi-yu, Pavletskiyda. Bir kishi kelib shunday dedi: "Biz tayyormiz. Bizga haqiqatan huquq himoyachisi kerak, advokat kerak." Nima qilishimiz kerak? Bizga tushuntiringlar, bizni jonimizga tegdi. Buncha narsa bo'lganidan keyin albatta aytish kerak, to'g'ri aytasiz deb kelishgandan keyin bir kishi chiqib ularga qo'yinglar, nima qilasizlar degani uchun qarang, oddiy bir gap. Lekin orasidan boshqasi chiqib, ikkinchisi chiqib, shu to'g'ri aytadi. Nima qilamiz? Ertaga ishga borishimiz kerak. Ertaga ish kuni. Ertaga ishga bormasak prokuraturaga yoki bo'lmasa sudga, militsiyaga borsak, ishdan qolamiz. Ishdan qolsak, ishdan haydalamiz. Puldan qolamiz. Oilamizni kim boqadi deb andisha qilib, haligi time management deydi-yu, o'sha time managementlariga ham to'g'ri kelmagani uchun bu plandan voz kechishadi. Keyin kech bo'lib qoladi. Nega? Chunki hujjatlar yo'qotilgan, o'sha haligi zaharlanish alomatlari yo'q. Nima deydi, hujjatlashtirilmagan, kameralardan o'chib ketgan, ya'ni eski, tarixda qolgan, mozida qolgan bir afsona bo'lib tuyuladi boshqalarga. Keyin orqasini keyin topisha olmaydi. Shuning uchun ko'p voqealar mana shu sabablardan bosib-bosib bo'lib ketadi. Keyin ular uylarga ketishlarida ham samolyotga bilet olib ketib yuborishadi. Orqasini surishmaydi va bu bunaqa holatlar yuzlarcha, minglarcha har kun bo'lmasa ham bo'lib turibdi. Lekin men shaxsan men mana shu sohada ishlagan boshqa hamkasblarim bilan birgalikda haqiqatan biz insonlarda bir narsani qidiramiz. Jabr deydilar, o'zini huquqlarini himoya qilishlari kerak. Shunga rozimisiz degan savollarni beramiz. Ko'plar shu savolga nima javob berishni ham bilmay qoladi. O'sha qo'rquv sababli. Nima demoqchiman? Aktiv bo'lish kerak. Faolroq bo'ling. Mana shu yerda ham noningizni topib yeyapsizmi?
boshqa hayotni boshqa tomonlariga ham ahamiyat berishga harakat qiling. Sizni xafa qilaman deb turib shaylangan insonlar meni fikrimcha juda ham kamayib ketgan. Oldin mana 10 yil oldin, 20 yil oldingi Rossiya ham rivojlanyapti. Biz bu mavzuni juda ham keng davom ettirmoqchi edik, afsuski serial qilamiz menimcha. Vaqtimiz juda ham cheklangan, oxirlab boryapti. Sizlar bilan keyingi dasturlarimizda yana fikrlarimizni davom ettirishga harakat qilamiz. Hozircha esa bu savol ochiqligicha qoldi. Qachongacha qo'rqadi migrantlar, mehnat muhojirlari? Bas degunicha. Qachongacha qo'rqadi degan savolni biz ochiq qoldirdik. Javobni sizlardan kutamiz. O'zlaringizning fikr mulohazalaringizni yo'llang, munosabatlaringizni bildiring. Biz hamisha xursand bo'lamiz, jon deb qabul qilamiz. Hozircha esa sizlar bilan xayrlashamiz. BBC O'zbek xizmatining studiyasida men Sohiba Hayot va bizning ekspertimiz O'tkir Umarboqiyev bo'ldilar. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha. Salomat bo'ling.